Endi x kvadrat, yana misol aytamiz, x kvadrat minus 3x plus modulosida x minus 3 teng 0. Endi bizda qarang, har qanday holatda mana qarang, modulni ichida ham x kelyapti, tashqari tomonda ham x qatnashyapti. Bu demak, bu holatda shunaqa yechim bo'lgan, shunaqa tenglamalar berilgan, shunaqa misollar berilgan holatda bitta yo'l ko'rasiz. Bitta yo'l. Ya'ni u sharti bor. Qanaqa shart? Modulni yo'qotuvchi amal bu modulni yo'qotuvchi amal shart qo'yish. Bu qanaqa bo'ladi degani? X minus 3 ni, ya'ni modulni bitta musbat, bitta manfiy qilib ochib qo'yasiz. X minus 3 birinchisi x minus 3 katta 0 dan. Katta yoki teng 0 dan. Bunda x'imiz katta yoki teng 3 bo'ladi. Modulosida x'imiz desa qanday ochamiz? X minus 3 dan katta bo'lgani uchun x minus 3 degan javob kelib chiqadi. X kvadrat minus 3x plus x minus 3 teng x kvadrat minus 2x minus 3 bundan teng bo'ladi 0 ga. Bu orqali viyetga qo'ysak x1imiz x1 u 2 minus 1 u 3 degan javob kelib chiqadi. Endi bu qiymatni to'g'ri bu bilan tekshirishimiz kerak. Ya'ni 3 dan katta sonlar 3 ga teng yoki 3 dan katta sonlar, ya'ni 3, 4, 5, 6 va hokazo sonlar bo'lishi kerak x'imiz qiymati. Bunda bizda minus 1 va 3 degan javob kelib chiqyapti. 3 ni olamiz, minus 1 ni olmaymiz. Chunki minus 1imiz manfiy son. Bizni qanoatlantirmayapti. Shu tengsizlikni qanoatlantirish kerak. Har doim ko'rib qo'yishingiz kerak bu holatda. Endi ikkinchi yechishimiz bor. Hali bu bitta misol tugagan yo'q. Ikkinchisi x minus 3 ni manfiy qilib ochasiz. Bu holatda x kichik 3 bo'ladi. Modulimiz esa x minus 3 minus x bo'lib ochiladi. X kvadrat minus 3x minus plus bo'ladi 3 minus x teng 0. X kvadrat minus 4x plus 3. Bundan 7 dan kelib chiqadi. Ne chiqadi? 1 u 3 degan javob kelib chiqadi. X teng 1, x teng 3 degan javob kelib chiqadi. Endi bu ikkala yechimda bunga borib tekshirishimiz kerak. Ya'ni 3 dan kichina bo'lgan sonlarni olishimiz kerak. 3 dan kichinasi, ya'ni 2, 1, 0, minus 1, minus 2. Bizda shunaqa qiymatdan 1 degan qiymat bor. 3 ni olmaymiz, chunki 3 ni avvalda ham oldik va bunda kirmaydigan qavs. Kirayotgan qavs bo'lsa ham bitta olganimiz yetarli. X ni 1 degan qiymat javobimizda bo'ladi. Chunki bu tengsizlikka, ya'ni x kichik 3 degan qiymatga qanoatlantiryapti. Demak, javobimiz x teng 3, x teng 1. Shu javoblar bu tengsizligimizning yechimi hisoblanadi.